Ha, man qaralaring, kechga Shohasani chaqirmoqchiman. Nima deysanlar? Chaqirib nima qilasiz uni? Bobur, qo'ysangchi, rosa ko'p gapirib qo'ygan joylarim bor. O'zim ham g'alati bo'lib o'tiraman keyin oldida. Ha, ko'yniga oladigan bola emas Shohasan, nima deyapsan? Chaqiramiz, xudo xohlasa birgalikda o'tiramiz. Alo. Voy Shohasan do'stim, yaxshimisan? Kelyapsan, bolalar bilan kutib turibmiz do'stim. Hop, tezroq kel. Manga qarang, aka, kecha вообще yorib tashladi jangni. Молодец, lekin man kutmovdim, o'rtoq. Aka, lekin tayyorgarlikni ham yaxshi qiluvdingiz, бой da ham zo'r urishdingiz. Yaxshi tayyorgarlik bo'luvdi, jicha anaqa bo'lib qoldi, travma bo'lib qoldi. Nima deyapsiz, o'rtog'im? Yoshligini ko'rmagansiz siz. Hozir katta paytda тренировка qildirdik, buzib yuborardi maktabga ham muncha-munchasini borib. San inshaalloh keyingi бой larga yorasan, ukam. Oshna, o'zi oldindan ishonardim, borib yuchingga men болеть qilganman, oshna. Ha, nima bo'lyapti? Yo, ko'rolmayapsanmi deyman, shuncha odam maqtayotganiga buni. Kecha omadi yo'q paytda hech kim yo'q edi. Bugun omadi bor, bugun yonida hamma bor. Shunga aslida kim tulkiyu, kim bo'ri bilolmayapman. Ha, qo'yar. Oshdan olinglar, давай. Mana bugun keldi mani omadim. Ishoning, o'zgarib qolmadim. Cho'ntagingizga qo'limni solmadim. Tinch qo'ying, tinch qo'ying, odamlar.